Bir fasık adam özüçe imtihan kılmakçı buldu. Men xohlamasam Allohing menga rizq bera olmaydi debdi. Sen xohlasang ham beradi, xohlamasang ham beradi. Yo'q. Men xohlamasam bermaydi. Mana bugundan boshlab men Allohni birodar rizqini olmaslikka qasd qilaman debdi. Sahroga chiqib yotibdi. Ey Xudo, men seni bergan rizqingni olmayman. Yotib bir qancha muddat yotib qoldi. Bir payt karvon kelyapti ekan, yotib qolgan. Karvonda kelayotgan odamlar karvon boshiga kelib, suv cho'lda bir odam yotibdi. Ha, olib kelinglar, ko'tarib olib kelsa haligi qasd qilgan odam. Issiqdan chanqab behush bo'la yozibdi. Ey, bu o'lib qolmasin, tezda unga suv beringlar debdi karvon boshi. Olib kelib suv beramiz desa, og'zini mahkam bekitib olibdi. Chunki u Allohning rizqini olmayman degan. Ochmayapti og'zini, berkilib qopti desa karvon boshi tishini qoqib quyilar og'ziga o'lib qolmasin debdi. Tishini qoqib suv quygandan keyin o'ziga kelib, ey Robbim, agar beraman desang tishini sindirib bo'lsa ham berasan ekanda. Alloh beraman desa hech kim to'xtata olmaydi. Alloh bermayman desa birov topa olmaydi. Shuning uchun musulmon odam har holatimizda faqatgina Alloh taologa tavakkul qilib hayot kechirishligimiz kerak. Haqiqiy musulmon har bir holatiga rozi bo'lishligi, har bir holatdan mamnun bo'lishligi va Alloh taoloni beradigan baxti iqboliga umid qilib yashash kerak. Mu'minlarga Alloh taolo payg'ambarimiz alayhisalom ta'limoti bilan bizlar ham xof ham rajodi o'rtasida turamiz. Ya'ni umid bilan qo'rquvni o'rtasida turishimiz kerak. Juda ham qo'rquv bo'lib hamma yo'qni tark qilib yormasligimiz kerak. Bu dunyoda azob bo'ladi, bu bo'ladi deb. Chunki Allohning rahmatidan umidimiz bor. Allohning rahmati bor deb turib, hamma yo'qni tashab qo'ymasligimiz ham kerak. Qo'rquvda turishimiz kerak, chunki Allohning azobi ham bor. Mana shu xof va rajodi o'rtasida yashagan inson baxtli hisoblanadi. Doim Allohning rahmatini umid qiladi va Allohning u dunyoda azobidan qo'rqadi. Shundagina inson o'zini baxtli hisoblaydi.